Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Assalomu alaykum o'zbegim. Assalomu alaykum butun Markaziy Osiyo ahli. Marhamat qilasizlar. Bugun mana shunaqa bir chiroyli uyni ko'rib chiqamiz. Joylashgan manzili Pskovskая область, Великолукский район, Пореченская область, katta dеревня Kupuy. Asfalt yo'lini shunday kirib kelamizda Moskva emas, kechirasizlar. Великий Луки, Vitebsk, Belorussiya bilan kechish yo'lida katta asfalt yo'ldan shunday buramizda Великий Lukidan 12 kilometr o'tganimizda mana shu Kupuy qishlog'i. Ana yerda 100 metr naryoqda asfalt boshlanyapti. Shunday burilib mana shu yerga kirib kelamizda uy eng chekkada joylashgan. Uyda mana to'g'ri dala, o'rmon, naryoqda ko'l, mana bu tomonda 300 metr narida ko'rinib turibdi daryo, Lovot daryosi. Uyni maydoni 90 metr, общий maydoni. Yerni maydoni esa 40 sotik. Azizlarim, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Bittadan layk taymanglar azizlarim. Butun 40 sotik mana bu shu yashil zabor bilan o'ralgan. Hovlida mana bunda archalar ko'p. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'ng tomonda mana yerda besetka, uy. Marhamat qilasizlar. Like taymanglar, yangi kirgan bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yinglar azizlarim. Telegramga o'tib obuna bo'linglar. Kanalni qo'llab turinglar. Minnatdor bo'laman. Mana o'ng tomonda mana bundaqa besetka. Katta besetka bu yerga maraka qilgani, shashlik-pashlik yegani, gashta qilgani yoz kunlari zo'r joy. Mana bu endi uyga kirsak, bismillahirrohmanirrohim deb. Mana bu veranda qismi 90 metr deb endi общий maydonni aytganda, mana bu veranda qismini ham qo'shib o'rgan, chunki issiqni kirgandim. O'zi ham bir 40 gradus bo'lsa kerak. Mana bu kuxnya, veranda kuxnya deymiz endi. Jihozlarni hammasi qoladi. Mebel va hokazolar. Veranda bo'lganda utepленный veranda. Shunday issiq mana bu yerda o'ng tomoniga kirsak endi. Mana bu pechkani yoqqan ekanda shunday gullab kelyapti issiqni pechka. Mana shunaqa yog'ochdan-da endi uy surubdan qilingan. Mana shunaqa uy pechkadan juda issiq kelyapti, lekin qaynab ketyapti. To'riga kirsak, mana bunaqa qismi. Marhamat qilasizlar. Kanalimizda uylar ko'p azizlarim. Ko'ngillarning yoqqanini, silkasini lichkamga tashinglar. Gaplashamiz, savdolashamiz. Mana bu yerga kirganimizdan esa mana bu o'ng qo'lda ikkinchi qavatga chiqish mana zinapoya. Yog'ochdan qiyin qirsilyapti zinapoyalar. Bu endi letniy variant, istilmagan ekan. Istilmagan yozgi variantda. Yozgi variant mana shunaqa katta xona ikkinchi qavatda. Mana bu yerda shkaf deymizmi? Bu salqin. Yozgi variant. Kerak bo'lsa uteplit qilib, bu yog'ini ham issiq qilib ishlatsa bo'ladi. Kerak bo'lsa. Bular endi bu yerda shaharda odamlar. Bu yerda dacha qilib ishlatadilar ekanda. Qishda ham kelamiz deydi, chunki pechka kuchli, uy issiq. Hozir ko'rasizlar, g'ozlari ham bor ekan. G'oz ushlaganlar ekan. So'ydim deydi, hozir ikkitagina qolgan.
dostlar, tabiatni qaranglar, tabiatni. Bu yerda atrofidagi o'rmonlar, go'zal o'rmon. Mana bu kirib kelgan darvoza. Mana uy. Mana archalar. Endi bu yoqqa qarab yursak, zaborda ayamay o'rnatibdi 40 sotikka. Buni qarang, temir trubalarni qarang. Temir trubalardan, stalbalardan bu qimmat zaborda. Temir juda qimmat toz. Mana buni qaranglar endi. Bu bamisol ko'l hovlingizda axir. Bu kattaligini qaranglar. Bu 10 metrga 15 metr bo'lsa, 100 kvadrat metr taxminan. Setka bilan o'ralgan, bu tarafi o'rmon. Mana yerdan setka o'ralgan. Bu ko'lda o'rdak g'oz emas, o'zingiz ham bemalol cho'milaverasizda. Mana hovlini yana bir ko'rsatayin uzoqdan. Azizlarim, orzu qilib yashanglar. Orzu qilib yashanglar, harakat qilinglar. Mana shunga o'xshagan hovli, dachalar orttiringlar. O'zbegim kam bo'lmasin, ishqilib. Mana bu yerda shashliqxona. Marhamat qilsa, o'choq ham bor. Qozoni bilan shashliqxona. Mana eshikchadan o'rmonga chiqsa bo'ladi. Mana qarang. Bu tarafi qo'shni hovlisi ekan. Mana bu esa hammom, banya, katta uydek, bamisol uydek, maydoni katta. Buni yashash ham sharoiti bor ekan. Mehmonxona, hammom dedi otini, nomini. Mana shu banya, hammom. Bismillahirrohmanirrohim deb. Mana shunday hammom. Mana ichkariga kirsak. Tak. Tak. Endi mana bu tomonda qaranglar. Kamin. Pech, kamin. Ham pech, ham kamin. Холодильник berdim. Shu bana mebel jihozlar hammasi qoladi dedim. Böyle katta oyna plastik. Mana shunaqa xona bu yog'i. Srup. Bu yashash qismi edi, endi mana bu tomoni hammom. Mana shunday hammom. Mana chirdakka chiqish lyuki. Mana boiler. Mana hammomda asosiy qismi. Tozagina. Ajoyib hammom. Hidlari ham yaxshi. Odamlar yashagandan keyin hidi yaxshi bo'ladi. Odam yashamasa hidlari yomon bo'ladi. Xo'sh. Endi tashqaridan А вот здесь вот малинник. Вон там он. mana bu Прям там. yo'lda kolodец. Да. Она Ну. вот здесь вот. Quduq. Как открывать? Навесить. Тут. Ну, я, подожди. Ладно, не надо. Не, Колодец. открою. Да? Навес отогнул.
Вот. Ну, Mana полный. quduq. Ha, da, voda polniy. Suv to'la. Nasos bilan uyga ham, banyaga ham mana hovli. Nasos bilan uyga ham, banyaga ham suv o'tkaziladi. Mana banya. Hovli tep-tekis menga yoqyapti. Mana bog'lari zo'r. Olmazor, nok, gilos, sliva hammasidan bor. Mana bu saroy. Bunaqa saroy. Saroy masтерской, yerda instrumentlar ko'p ekan. Mana bu yerda tovuqxonada ikkitagina g'oz qolibdi. Qolganini qishi bilan so'yib yedik deyaptilar. Mana. O'zi ham bir 10 kilodan go'sht qiladi, katta g'ozlar ekan. Yashasin. Mana bu issiqxona, teplitsa deymiz. Teplitsa. Oyda teplitsa. Mana bu esa hovlining to'ri bo'ladi. Mana bu yerda ham darvozasi bor ekan, orqa tomondan kirish darvozasi. Mana bu hovlining to'ri. Bu yerda mana mayda daraxtchalar endi ekilgan ekan. O'zlashtirish kerak, bu yerlar o'zlashtirmagan. Na огород, na boshqa. Mana hovli. Mana shunaqa uyda azizlarni bugun ko'rib chiqdik. Marhamat qilasizlar. G'ozlarni ovozi o'tkir ekan-ku. Xo'sh, bu uyda endi $30,000 so'rayapti. $30,000 so'rayapti. Savdolashamiz. Aytganday, maktabga avtobus olib keladi. Qo'shni posyolka, katta posyolka. Bu qishloqning o'zi ham katta, ko'p qishloq, kartadan ko'rishlaring mumkin. Ishlagani esa Veliki Luki 12 kilometr bor yog'i. Velosipedda ham borib kelsangiz bo'ladi. Veliki Lukida esa zavod, fabrikalar, ish joylari, o'rinlari juda ko'p. Xohlagan ish topiladi. Bu esa boyaga aytgandek qishloq joy, atrofi dala, o'rmon, tabiat, ko'l, daryo. Uylarni ko'rdingiz sharoitini. Yashagani hammasi yetarli. Mayli azizlarim. Hammalarni yaxshi ko'raman. Mana bahor. Assalomu alaykum bahor. Ko'rishguncha.